Moshinamiz arzon pulga chiqarib beramiz. Bosh to'lovi 2790 dollar bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlari 6842 ming so'mdan to'g'ri keladi. Siz obunachilaringiz uchun 3750 dollarga beramiz. 3750. Gapio do'stlar, avtomatdan tayyor. Ma'lumotlarni berishadi. Faqat siz obunachilaringiz uchun 1650 dollar. 1600 dollar bilan bir kunda buni berishadi. Xudo xolasa, siz olmaysiz, 1540 dollar. 1540 dollar. E 1500 denge aka. Ketdi mana. Xo'p, aziz yurtdoshlar, mana bugun biz yakshanba kuni Aka-Uka avtosaloniga razvedkaga kelyapmiz. Xo'p, shundoqqina Sergeli mashina bozoriga yetmasdan o'ng qo'lda ko'ramiz narxlar qanday bo'lyapti ekan. Video davomida barchalarini ko'rsatib o'tamiz narx-navosi bilan. Mana kobutlar taxlab qo'yishdi. Mashina bozorida eshitdik, narxlar qanday bo'lyapti? Qani bu salonda nima gaplar? Assalomu alaykum. Qanaqa, charchamayapsizmi? Sog'lar yaxshimi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Qani? Sizni videolaringizni ko'rib keldik-da aka. Nima deyapti? Bormikan o'sha videodagi gaplar? Bor ekan, endi akam kelishtirib bersa olib ketamiz. Xudo xolasa qilib berishadi. Qani axlor aka? Axlor aka safarda edilar. Xudo xolasa bugun safarda? Taqib olingchi. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, do'stlar, bugun axlor akamiz safarda ekan, xudo xolasa. Ukalar ismingiz kim? Muhammad Aziz. Muhammad Aziz aka, gap yo'q. Aka Uka Avtoning eng kichik ukasi bo'ladi. Gap yo'q. Xo'p, qani bir chekkadan qani Ahror akadan siz bonuslar qilib bera olasizmi, yo'qmi? Xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Gap yo'q. Qani bir chekkadan narxlar boshladik. Boshlaymiz aka. Xo'p, 5 kredit kubutlar oqlaridan to'xtalsa aka 3800 dollardan beramiz. 3800 dollardan. Oy-moy to'lovlari 5185 to'g'ri keladi. Xo'p. Bu hozir avtomat eng fulli. Avtomat 4.5 24 5 probek. 5 probek do'stlar, mana ochiqmikan aytchi? Ochiq ekan. Do'stlar, mikrofon hamma yo'q bo'ladi, full pozitsiya. Narxga qancha beramiz aka? Narxga 13.5 mingdan kelib ketishimiz. Gap yo'q, 13.5. Ana bo'lmasam do'stlar, bemalol mana oldingi videolarni solishtirib bozorda aylan barib shu yerga keladi, endi to'g'rimi? Xudo xolasi kelib hamma yoqni solishtirsa, ko'rishsa, otning bozor, oning bozor. Shunday, shunday. Kelishsa, xudo xolasi grafiklarni to'liq parchalab, qancha qarz bo'lishlari hamma yoqni supurtiradi. Ochiqchasiga hammasi aytiladi. Gap yo'q. Halollab olishdi. Ranglilar qanday bo'lyapti? Qora rangligimizni xudo xolasi klientlarimiz uchun 3650 dollardan chiqarib beryapmiz. Oy-moy to'lovlari 5185 dan to'g'ri keladi. Kelasi moy-moy 1 xil. Tan narxi? Bosh to'lovida 150 dollar. Yo'q. Tan narxi esa 13200 dan kelib ketishi mumkin. Oqdan sal mundayroq yuradi-da bozorda ham. Tushunarli, mana gap yo'q. Oqi 13.5 ming. JK2. Shunday xuddi shunday. Bir xil narxi. 3650 dollar bilan kelib ketishi mumkin. Oy-moy to'lovlar 5080. Mana do'stlar. Nalichida turibdi. Ko'pchilik bir xil akalarimiz oqqa qaraganda buni yaxshi ko'radi, mana do'stlar, ko'pchilik so'rashar JK2 dan topib bering deganlarga mana nalichida turibdi. Xohlasangiz olib ketasizlar. Xo'p, kobalt hammaga yetarli, u yoqda trekkerlar ham bor ekan, probeklar ham bor orqada. Xuddi shunday aka, birinchi ketdan ketamiz. Gap yo'q. Mexanika. Viloyatlik akalarimizga mana. Bu mexanikamiz 2020 119 ga masalan bosib o'tgan. Naqdga 9700 ga kelib ketishi mumkin. Kraskalari top toza. Betangasi qo'yilgan. Naqdga 9700. Toza. 2490 dollar bilan kelishadi. Kamol hisobidan agar xudo xolisa oy-moy to'lovlar 4 milliondan chiqadi. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p. Toza kraska. JK2 mexanika kakras mana bizda viloyatlik akalarimizga zo'r variant. Bos oradigan joyi, poliklarni tashib qo'yishibdi. Gazi bor dedik-a? Gazi bor. Gazlari bor, tayyor mashina do'stlar. Gap yo'q. Ma'qul kelsa bos oramiz. Xo'p, bu yerda oq trekkerlar ham aytoramizmi? Bor, bittasi betani bor, bittasi trapani bor. Xo'p. Birinchi bundan boshlasak, trekker 1, 2019 premier. Xo'p.
Tracker dostlar. Ya. Bizim için basın olsun. Bir tane var mesela. Otozak. Aha. Şunun büyükler. Salonlar ideali halat deyken dostlar. $1,590 Bu zapaskası online yok oldu mu? Hop gitti mi orada? Bu zapaskasını şimdi Naryo'da olsa bo'ladi. Ha, içiden ha? Hayran ben. Ha, zınar sidinan çürüp içiden tort olsa bo'lar ekan. Tushunarli. Xo'p, bunimiz propanda. Faqat 158 ming masofa bosilibdi. Sal ko'proq ekan. Ha, kraskalar top toza. Buni ham narxi 12900 dollarga narxga berib olamiz. $2,590 qilishadi. Moy to'lovlari har xilda 5542 mingdan chiqadi 5 yil muddatga. Do'stlar, salon nima deyapti do'stlar? Baribir komfort zo'rda bularda. Gap yo'qlar ekan. Mana ma'qul kelganga zo'r variant. Bu oynayan kullar bor. Bu xolisi yaxshi kunlarga haydashadi. Gap yo'q. Xo'p, dalshi mashinalar juda ham ko'p. Davay trek krikilardan boshlasak. Propanda do'stlar, trekker 2. 2022. Top toza. Narxga xarid mos qo'yilib, 15.5 ga berib yuboramiz. $2,490 berishadi. Oy-oy to'lovlari $6,345 so'mdan to'g'ri keladi. Ana do'stlar, hammasi narxga, avtokreditga, hammasi ochiqchasiga aytilyapti. Ma'qul kelsa bosib yuboramiz. Keyingisi oq. Ularimiz primerda. Oqsa oq, qorasa qoralar. Ya'ni bu luklilari, bunisi bezluk. Tushunarli. Bunimizdan boshlaysiz. 2023 40 ming masofa bosib o'tgan. 40 ming. Avtokreditga 2990 dollar bilan kelishadi inshaalloh. Aha. Oy-moy to'lovlari 7,700 dan chiqadi. 7,700 dan oy-moy to'lovi. Mana salonlar do'stlar. Chotki idealni holatda qirilib, chizilib ketgan joylari yo'q. Gap yo'q. Sizga trekkerlarga trolli bonuslar. Bonuslar qilib beramiz, ha? Mana bu lekin bunimiz qorasida balonlarni udarib qo'yibdi. Tonirovka. Toshkentchasiga nok deydi-ku. Mana nok paket deyapti akamiz. Poliklar, chixonlar hammasi joyida. Salon idealni holatda. Xo'p. Mashinamiz 34 ming masofa bosib o'tgan. Gazlari bor. Propanlarda. Ana do'stlar, boshlang'ich to'lov $3,790 qilishadi. Oy-moy to'lovlari $7,700 chiqadi. Bir xilda ketadi. Biz savdo yo'q, kelsang inshaalloh shunaqada qilib beramiz. Do'stlar, mana shu paytgacha chiqargan bo'lsam, gaplariga javob berib, akalarimiz bizni podpischilar xafa qilmasdan chiroyli qilib berishyapti. Bundan keyin ham, xudo xolasa, shu yo'sinda ketadi dedi-ku. Gap yo'q, do'stlar, trekkerlar sizni kutmoqda. Dalshi yana bitta bor bu yoqda. 4 ta ekan-a. 23, bunimiz 25400 km bosib o'tgan. Narxga 18,000. Xo'p, avtokredit uchun $3,290 to'lashadi. Oy-moy $7,700. Kraskalar bo'lmasa. Bemalol ustalarni olib kelib, ko'rsatib boshlaymiz. Bundan propan bormi? Bu benzindami yo? Benzinda. Benzinda ekan-a. 18,000 deb beradi. Tushunarli. Xullas do'stlar, ma'qul kelsa bosib yuboramiz. Ketdik bo'lmasa Naryodan kelaylik bir. Yo'q, odamlar bor ekan. Xullas, ma'zilni yana bir bor eslatib o'tamiz. Sergeli mashina bozorga yetmasdan o'ng qo'lda mana Akuka Auto. Do'stlar, mana hozirgina Garyachi Pirashki deydi-ku, yangisi keldi sizlarga. Hali buni aytib o'tingchi. Bu mashinamiz 2021-yil 75600 km bosib o'tgan. Kraskalari bor, yo'q emas aka. Xo'p, mashinamiz arzon pulga chiqarib beramiz. Bosh to'lovi $2,790 bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlari $6,842 so'mdan to'g'ri keladi. Ne gap yo'q, do'stlar. Salon qismidan bitta ko'rsatib o'ramiz. Hali tayyorlanmagan ham, to'g'rimi bu? Xudo xolisa, tayyor holida ko'rishadi. Kurgovoy tonirovkalari bor. Xo'p, kraskasiga keladigan bo'lsak, stoyka tomida i bu yoqda bor. Xo'p,
nima bo'lgan desalaring, daraxt tushib ketgan. Shunga qilingan. Rasmi ham bor. Tushunar, ko'rsatiladi. Xudo xolisi ko'rsatiladi odamga. Naqdga 15700 kelib olib ketishursiz. Gap yo'q, do'stlar. Ma'qul kelsa bosib o'ramiz buni. Adashmasdan kelaveramiz. Ma'qul kelsa bosamiz. Xo'p. Gentralarda dahshatlar kelibdi-ku. Ha, pul navoratlarini olib kelib qo'ygan. Pullardan kelibdi, xo'p. Mana do'stlar, Amerika faralarida. Qani bir chekkadan boshladik. Xo'p, buni biz 1200 km bosib o'tgan plastik bespravik qachka mashina. Aha. Samolyotga qo'yib qo'yilgan. Xo'p, Gentralimiz 223. Xo'p. Naqdga xarid qilmoqchi bo'lganlar uchun 16700 dollarga berib yuboramiz. Naqdga 16700. 4890 dollar qilishadi. Oy-moy 6250. Gap yo'q, do'stlar, mana pachka xohlovchilarga 16700 bo'lyapti. Ha, darsh ketar ekanda bizni ko'tarilib, va bu legenda degani. Xolib yo'lyapti. Shunday. Tayyoridan bor, Amerikan kutra kungavoy tanib o'tkazadi, hamma yo'g'i boridan bor. Aha. 23 19800 km bosib o'tgan. 19800 km. Salonlar polik tashab qo'yilgan. Gap yo'q lekin avtomat mana. Benzinda ya? Kraskalar top toza. Xo'p, avtogregatga 3790 dollar bilan kelishadi. Oy-moy 6257000. Yili 23ga 24. Xo'p, navbatdagisi bu ham amerikanka optralarda ekan. Xuddi yaxshi baloni ham bor ekan. Bosib o'tgan masalan ham atigi 4000 km unga o'tayim. Ke pol polilar hamma yo'q bor. Boshlamas inshaalloh. Yoqadigan bitamiz. Tayyor. Propan gazlarigacha bor ekan. Ne gap yo'q, do'stlar, start stop propan gazlarigacha bor ekan. Xullas, olamiz. Gazini bosib minamiz. Nima dedik? Xo'p, bu mashinamizni stop qolisi 5190 dollar bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlari 6257000 dan chiqardi. Ne gap yo'q. Do'stlar, ma'qul kelsa bosib o'ramiz. Tan narxini qancha dedik? Xo'p, tan narxini 17000 dollar. 17000 dollar. Mana mana shunaqangilar 15000 ga bir oy oldin olib yotdik. Mana joyiga qaytdi yana. Xo'p, Damasimiz. Keyingisi Damas so'raganlarga marhamat. Boshlang'ich to'lovi 2200 dollar bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlari 3129 dan chiqadi. Naqdga qancha qilib beramiz? Naqdga 8100 olib ketdik. 8100. 8000 qilsak bo'lmaymi bizda obunachilarga naqd? 8100 kelib to'plagandan keyin. Ha, taqalgan. Tushunarli. Bonuslari bormi qa? Kelisin, chiroyli qilib bonuslar qilib, polilar solib, chiroyli qilib benzinga quyib beramiz. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p, keyingisi oq. 54000 km bosib o'tgan 2022 klassikalarimiz inshaalloh. Propanlari bor. Xo'p, balonlar. Yaxshi kraskalar. Balonlar. Polli shunga qilingan. Aha. Testa monitor, stasmok hamma yo'q bor. Do'stlar, shunga qilib qo'yibdi mana. Dukkillab turibdi. O propan balonlar shunga qilib qo'ygan ekan. Gap yo'q, mana tayyorlardan ham olib kelib qo'yishibdi. Inshaalloh. Siz obunachilaringiz uchun 3750 dollarga qilib beramiz. 3750. Gap yo'q, do'stlar, mana avtomatidan tayyor. 5800 4000 so'mdan chiqadi. Naqdga xarid qilmoqchi bo'lgan klientlarimiz 14600 olib ketishadi. Mashinamiz xudo xolisi hamma yo'qiga javob. Gap yo'q. Qutlariga chiqib qo'ydim. Xo'p. Keyingisi 2021 103000 masofa bosib o'tgan kraskalar top toza. Chifol poli qutda yaxshi balonlar qadab qo'yilgan. Balonlar. Bunimizni 2690 ga qilib beraman. 2690 ga avtomat Gentra do'stlar, yili 2021 yil. Do'stlar, yiliga ham e'tibor beramiz. Hammasi o'ziga qarab narxini qo'ygan. Xo'p. Kapotni yetnosasi bor. Aytib o'tish kerak, mashinamiz metani ham bor, samiglarni ko'rsatib. Qani? 3% metallari ham bor ekan, do'stlar. Ana, bu 90 tallik, ha? Minaman deganda, mana shunaqa. Gap yo'q, do'stlar. Metallari bilan tayyor qilib qo'yishdi. Xo'p, bunimizni 2690 dollarga qilib beramiz. Oy-moy to'lovlar 5400-2000 dan chiqadi. Naqdga 12700 kelib olib ketishadi. 12700 gap yo'q. Keyingisi. Baraka qildi. Ha.
Satılgana dostlar, gap ispatı bulan bulsun. Cette 2.50'si kanlarına götürüp işlerini dişe satıldı de, flop koyardı maşinayla, şimdi duradı. Ben full body çiçeğinde, hemen yok, hiç olmadım, tüber yok. Gap yok, gap yok. Bu X3'ümüz, 57 masa bası olurken, mekanika karopya, 3 payısı diske var orada, hop koyuluyor. Hı-hı. Burga oyun hangi rupçaları bu? Salon horatlarını bitti korsacım, pozis. Xo'p, yili 2022 mexanika viloyatli akalarimizga metan gazlari bor, tayyor. Metanlari bilan. Xo'p, kraskalar qanday? Inshaalloh, bu kraskasi to'g'ri. Toza kraskada. Marhamat. Metanlari bilan zapaskalari joyida. Mexanika. Mexanika ekan. 2290 dollarlik kelishadi. Tor million 20 ming so'mdan 5 yilga to'g'ri keladi. Naqqa olib ketaman desa? Naqqa 9700 olib ketishadi. Gap yo'q do'stlar, 9700 ga marhamat. Best probek tracker yana. 700 km bosib o'tganmi? Best probekga kiradi. Shunday, shunday. 1000 km gacha best. Perigonda endi. Xo'p. Moshinamizni bosh to'lovi 4330 dollar bilan kelishadi. Oyma 7700 chiqadi. Tushunarli do'stlar, salonni bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ochiqmi-kan? Ochiq. Ochiq ekan. Mana moshina. Probek. Bunga ham chiroyli qilib bo'lsa. Gap yo'q. Gap yo'q. Xo'p, Spark bormi? Spark. Ha, naqdini aytmadik, ha? 9000 dollar beraman. 19 ga. O'zi yangisi qancha bo'lyapti salondan olsa? Hozir salonda bir 275 ming bor, 285 ming bor. Bu eng fulli. Eng fulli. Eng fulli. Buni salondan bor, 285 ming. Salondan qancha arzon bo'lyapti? Mana shu tobi odamlar adashmasin. Salonda uncha-buncha deydiganlar bor-da. Shu tobi 21600 ming salonda. 20, ya'ni 2000 dollar arzoniga. Jem avto salonlardan 50% to'la bo'lsam bo'ladi deysa, hozir 50% to'lasa 15 bir oyda shot beryapti. Ha, bir oyda. Shu, zato mana 2000 dollar arzoniga. Bor yo'g'i 700 ming hech narsa emas. 2600. Gap yo'q. Xo'p, bu mashinamiz 2018 pabeklari 150 ming, metan gaz bor, kecha oyda petnos bor. To'liq ma'lumot bog'lanishni beramiz. Bu mashinamizni 7,5 ming dollarga naqdga berib yuboramiz. Metan gazlari, chexol poli, hamma yo'q. 7,5 ga? 7,5 ming. Metan gazlari bilan. Do'stlar, aloqaga chiqamiz, to'liq ma'lumotlarni berishadi. Faqat sizni obunachilaringiz uchun 1600 dollar. 1600 dollar bilan bir kunda minib ketishadi. Xudo xolis. Hamma rasxatni ichida oy-moy to'lovlari ham 4 yilga 2696 mingdan chiqadi. Gap yo'q, do'stlar. Bosaveramiz. Hozirda bor, to'lovlari, xudo xolisa, kelinsa o'zlari ko'rib. Qayerda nimaligini hammasini aytib berasizlar. Hamma yo'g'ini tushuntiriladi. Gap yo'q. O'zimiz haydagan sifat kerak, mashina edi, sotyapmiz. Xo'p, bunimiz sotilgan. Ertaga buni ham nomlariga o'tkazib beramiz. Gap yo'q, ona. Gap isboti bilan bo'lsin-da, sotilgan, sotilgan deb yozib qo'yiladi. Best probek, kobutlarimiz. Bular ham best probeklar. Xo'p. 28 bilan kelishadi. Oy-boy 5185 ming dollar ketishadi. Best probeklar ko'p, hammaga yetadi do'stlar. Xo'p, xohlovchilar misol uchun bozorda ko'rib qolishdi-da, bir yoqqan mashina ichini navrot qilgan, dahshat. Puli yetmayapti, olib kelsa qilib berish iloji bormi? Xo'p, biz aloqaga chiqsak, call centerimizga shunaqa ko'rdik, hisoblab beringlar deysa, hisoblab beramiz. Biz uslubiyalar to'g'ri kelsa, inshaalloh qilib beramiz. Bozorda topgan mashinalarini ham biz o'zimiz akilka avtoni o'tkazib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kelishilgan holda do'stlar. Endi damasimiz bor, aka. Bor zot ketadi. 1000 dollarga bormi? 1000 dollarga damas. 1000 dollarga emas, kicha oshadi. Ha, ozgina oshadi. Xuddi shunday. Xo'p. Ko'rishingiz mumkin, boshlanib lozim. Kiska dedi, tayyorlayapmiz. Chiroyli qilib. 1000 dollar berasiz. 1000 dollar berasiz. Xo'sh, mashinamiz ketadi. 2021. Endi nima degan gap, do'stlar, to'xtang-da. Menga obuna bo'lib, faqat foydali narsalar qo'yib boryapman. Yana men pul berar ekanman, bular buni o'zlar beryapti-ku. Yo'q, endi ular ana nima edi? Siz 100 emas, 50 bersangiz bo'ladimi? Men xalqni ichidaman. Xalqni ichidaman, bor narsani ko'rsatyapman, to'g'rimi? Xudo xolisi chiroyli qilib beradi, aka. Gap yo'q. Mana bizni patchiklar olib ketyapti. Kraskalar top toza. Aha. Yili 2021 yil 18 ming masofa bosib o'tgan. Xo'p. Naqdga qaratib bosib qo'ygan obunachilarimizga 6,5 ming dollar qilib beramiz. 6,5 ming dollar.
باش تلوونه دخول سه سنام زنگیت سه برمن 540 دلار میکنه برمن 540 دلار همه راست میکنیم برمن 500 دنگه اکن کت دمنه بزاف نشلرگه مایده چی دیو بریار میبلن چت کی منه نخکا خخ بسنجز 6000 کنچه دیدیک 15 ملیون لکو پولیگه ساستنیم ترجیم زور باشه 6000 دلار فقط باشه از آس چیسکی پولیاتی خیلی منه اکوکانه سالونگه گرب کت کی بامسن خوب دیگنده بسم الله الرحمن الرحیم خورمانیز در السلام علیکم دایگه شکر رحمت سلام چی دیم آشده خوب ابزور باش در خیمه نایی 8000 کلمیتر باس اوتگه ملی بار همه یو بار دن بار دیده اوگر آشده چون 2023 امریکای که خوبتر توتا یخش بلو رو بار اونگا ویتر کنگو پویلگه لابو ویدر کنگو سرچده 28 Dostlar, Ravon salonlar dostlar, Malibu bar qo'yilgan ekan cho'tkisidan ruli almashmoqchi lekin. Xo'p. Boshlangiz kelib ketmagan. Hadi bilan turdi haqiqatdan. Xo'p. Bu mashinamizni naqdga 17200 degan xarid qilishlar. Ko'p avtokreditga 5390 dollar ham berib yuboramiz. Oy motorlari 6250 chiqadi. Gap yo'q. Ma'qul kelsa bosib o'ramiz do'stlar. Salon ichida ham mexanika kabi respirator bizda bor. 2023 respirator. Xo'p. Tannar 13000 dollar. Harakat qilishlar. O'zimizda data bor, shu to'zda hamma ketadi. Xo'p. Avtokreditga keladigan bo'lsa, 3590 dollardan beramiz. Oyga 5800 dan xarid qilsak ma'qul kelsa do'stlar, menga akuka yozuvlari bilan yoki otamga yo ukamga o'zimga deb ma'qul bo'lsa beramiz. Yozuv bandiklari bilan qilib berishadi. Xo'p. 10x. 2023 bosib o'tgan bo'lsa, 2400 kilometr. Aha, bu avtomat. Biz mexanika ekan. Mexanika ekan do'stlar. O, bunga ham yashil cho'm ma'lumot o'rinda aytib o'tsam, metan qo'ysa bo'lar ekan. Metan endi bular turbina motor hisoblanadi. Yo'q. Yo, buniki motori turbina bo'lganidan MPI motordada. A, unda bemalol metan qo'ysa bo'lar ekan. GPI deganida ha, propan qo'ysa bo'lar ekan. Bunga bemalol o'ylanmasdan qo'ysa bo'ladi. Endi ular xohishlariga bino, yaxshi banorlar bor. Mashinamiz boshqaruv 2690 dollar bilan chiqadi. Oy-oy 5185000 to'g'ri keladi. Tushunarli. 2023 25000. Oks. Ma'qul kelsa bosib o'ramiz, mana tayyor turibdi. Mana laboratoriya, qarqamiz tutobar boshqasi. Boshqaruv 2350 dollar bilan kelishadi. Oy-oy 3156000 to'g'ri keladi. Naqdga xarid boshlaydi. 7900 ga naqdga turibdi. Xo'p, hammasi nal ichida bor, hozir ko'rsatayotganlarimiz. Xo'p, sotilib ketishi mumkin hafta ichida. Xo'p. Qora bayroqda, oq bayroqda bu 7000 km bosib o'tdi. Pashti bir xil ekan-da. Butta yaxshi balonlar bor, qo'yilgan. Hamma qo'yilgan. Yaxshi balonlar qo'yilgan do'stlar. Tezlikda yurgan, bir qo'l qaytadigan. Tezlikli motorlar bor, do'stlar. Gap yo'q. Poliklar ham bor. 2890 dollar boshlovi qilishadi. Oyma 6257 dan to'g'ri keladi. Gap yo'q. Naqdga xarid qilmoqchi bo'lganlar uchun mashinamizni hop 15700 dollar qilib beramiz. 15700. Juda ham yaxshi. Keyingi bu yoqda ham trekker bor ekan. Hop, bu trekkerimizda kam yurganlarda propanlar bor, tayyor. Hop, mashinamiz 13000 km bosib o'tgan, hali o'ziniki propanlar qo'yilgan. Xo'p, boshlanish to'lov 3790 dollar qilishadi. Oy-oy 7700dan chiqadi. Balonlar. Naqdga xarid qilmoqchi bo'lganlar uchun 18000 deb berib yuboramiz. Ha, nicho, ichi o'sha. O'sha, propanlar bor. Bitta propani bor, farqi shunda. Damasimiz. Xo'p, damasimiz tashqarida ma'lumot berdi. Yana bir ma'lumot beramiz. Pachka. Pachka yangisi kelib 2200dan olib ketishlar mumkin. Oy-oy to'lovlar 3129 chiqadi. Gap yo'q. Do'stlar, mana bor mashinalarni qo'ldan kelgancha akamiz bilan ko'rsatib o'tdik. Xo'p, kimga qaysi bir ma'qul kelgan bo'lsa, mana сразу telefon qilib bron qilib qo'ysak bo'ladi. Yo zakrat tashabmi? Sizga shunday sotildi deb turib, quflab mashinangizni olib qo'yishadi. Pastdagi nomerlar. Hamma mashina haqida to'liq ma'lumot beramiz. Hech bir kredit bo'lyapti, qancha summa beryapti, qancha summasi qarzga o'tyapti, qanchasi qolyapti, xuddi shunday. Ajratib beramiz, inshaalloh tushuntirib beramiz. Chunki
Oldinarsa olishmayapti. Boshni olishyapti. Bu ham. Ha, boyaga kelavering, sizga tushuntiramiz deb telefonda ham bemalol ma'lumotlarni bilsak bo'ladi. Gap yo'q. Nimaga men berib chiqaraman do'stlar? Hammasi ochiq-oydin, yashiruv yo'q. Shunga mana bemalol xalqqa nima deydi? Xuddi o'zim ishonganda sizga ham bemalol xalqimizga ko'rsatib o'tayapman. Endi xalqni o'ziga tashlab qo'yamiz qolganini. Ma'qul kelsa, kelib bosamiz, hech kimni majburlash yo'q. Xohlasangiz mana naqqa ham olishlaringiz mumkin. Aytib o'tish kerak joyida. Ko'pchilik kredit uyoq bu yoq deydi. Hech kimga biz majburlaganimiz yo'q do'stlar. Men targ'ib ham qilganim yo'q. Naq pulingiz bormi? Mana naqqa olib keting. Endi bu yoq oymoy kelib turadigan insonlarimizga mana bu variant ham bor. Ma'qul kelsa bosamiz sizlar bilan. Ardog'imdek kam oldim va akukalardan Muhammad Aziz ukamiz gap yo'q. Ishlaringiz bo'lmadi, yaxshi bo'lib ko'rishaylik. Xo'p.